Kurganlarini kimdir tavsiyesi bilan kesyapsizlarmi yo o'zingizlar? Okay, men bilmayman, hashar kelgan. Bugun kelish. Assalomu alaykum. Toshkent o'pkalari tobora kamayib borayotgan bir paytda, hamkasbimizning ta'biri bilan aytganda, Toshkentni cho'llashtirayotgan bir paytda men mana shunaqa bir salqin joyda turibman. Bolaligimizda ertaklarda o'qirdik, shunday ta'rif berilardiki, tangadek quyosh tushmaydigan soya salqin deb. Shunaqa. Mana bu daraxtlar shunchalik quyuqki, deyarli quyosh tushmaydi. Shunaqangi salqin joy. Bu poytaxtimizdagi, poytaxt markazidagi xalq tili bilan aytganda Gangadagi alleya. Sebzordagi alleya. Mana shu alleyada ta'mirlash, rekonstruksiya ishlari boshlangandan xabar topib biz keldik. Maqsadimiz kuni kecha Chilonzorda bo'lgan voqea takrorlanmasin, daraxtlarga ziyon yetmasin va xalq mana shunday ko'kalamzor va soya salqin joydan mahrum bo'lmasin. Qanday ishlar amalga oshirilyapti bu yerda? Asta-sekin o'zingiz ko'rib bilib olasiz. Birinchi ish boshlashimizdan oldin shu ekologiyani o'ylagan holatda birinchi tapasyomka qildik. Har bitta daraxtni nuqtasi ekolog dendrologlar bilan maslahatlashdik. Ekologiya zaklyuchenialari deyiladi, ruxsatnomalari olingan. O'shandan keyin undan xulosa qilib, keyin ustidan proyekt qilingan. Masalan, e'tibor qilsangiz, daraxtlarga yetmaydi. Masalan, mana bu uklon skameykalar o'rni hammasi o'sha nima zarar yetkazilmaydigan darajada qilingan. Bu yangi yotqizilayotgan yo'lak. Keyinchalik mana bu chetlari tushib ketmasligi uchun va soz holatda saqlab turish uchun kim javobgar bo'ladi? Ish topshirganingizdan keyin. Topshirganimizdan keyin o'sha obodonlashtirish boshqarmasi nazoratiga olishadi. Qachonga topshirishingiz kerak? Rejamiz shu 3 oy davomida. Hozirdan boshlab. Hozirdan boshlab 3 oy davomida. Masalan, 1 oy davomida masalan birinchi lot deymiz, masalan o'sha Abay chorrahasigacha topshirishga harakat qilamiz. Bu chiqib turgan trubalarchi, mana quvurlar nima bular? Buni hali to'liq bitta qazilmagan, bular o'sha o'simliklar uchun, daraxtlarga alohida tomchilab suv ajratiladi bitta, i bitta gullar bo'ladi. Bitta gullar bo'ladi. Bu yoqda o'sha piknikning zonaga o'xshab gazonimiz bir tekisda, o'sha Gollandiyadan zakaz qilganmiz. O'sha sepiladi, salqinda o'sadigan gazon bo'ladi. Oldin bu yerda o'zi gazon bor edi, lekin quyosh tushmagan hisobga o'smasdi. U o'smagan, har xil begona o'tlar o'sgan. Dedi, shunga o'xshab begona o'tlar o'sgan. Endi hozir bir xil quyosh tushmasa ham o'sadigan gazon bo'ladi. Piknik zona bo'ladi. Piknik zona bo'ladi. Bemalol kelib o'tirib, bemalol kelib sayr qilib, dam oladigan, hordiq chiqaradigan zona bo'ladi. Gazon tizimiga ko'proq e'tibor qilingan. O'tkamaykalar, o'rindiqlar ham yo'q bo'ladi. Hamma yoqda bo'ladi. Har 20 metr oraliqda o'rindiqlar bo'ladi. O'sha yoshlarga mo'ljallangan, masalan, suyanmasdan o'tiradigan o'rindiqlar, qariyalarga mo'ljallangan, suyanib, xorda chiqarilgan. Keyin har bitta nimani etapga bo'lingan, masalan, yoshlar uchun zo'r hudud, bu muzikalni hudud bo'lsa, keyingi hududimiz masalan, hozir shaxmat chashki yosh kattalarda e'tibordan qariyalarimiz e'tibordan qolmasligi uchun keyingi etapimizda qariyalar uchun hudud sokinroq hudud bo'ladi. Shaxmat o'ynaydigan maydoni hamma sharoitlar yaratilgan holatda yo'lakka ham ana ta'sir qilmasdan tabiatga ta'sir qilmagan holatda o'zini muallaq zona qilib alohida o'sha yerga shaxmat o'ynashga sharoitlar yaratiladi. Xo'p, u o'sha Gangani oldidagi most tagida nima bo'ladi dedingiz? O'sha keyingi lotimizda piyodalar, yo'q, katta yo'lakcha trassa, o'sha most deyiladi, ko'prik tagida yoshlar treningga qilish uchun sport i workoutlar, stol tennis shular joriy etiladi. Bolalar maydonchalari. Bolalar maydonchasi, o'sha yosh kat, masalan, oila bilan kelib dam olib xorda chiqaradigan joy bo'ladi. Holat bo'yicha Shayxontohur tumani, shu Abdulla Qodiriy ko'chasida joylashgan mana shu bog'imizni rekonstruksiyaga tushgan hozirda.
Şu rekonstrüksiyon meselesi bo'yicha tuman hokimligi qurilish bo'limi şu rekonstrüksiyon ishlarini amalga oshirmoqda. Şu hudud 1920 metrni tashkil topgan. Şu aliyani ichida har xil turdagi daraxtlarning soni 6104 tupni tashkil qiladi. Aliyani tekislab, chiroyli qilib, aholimizga aylanadigan, dam oladigan joy qilib, chiroyli qilib shakllantirib berishmoqchi. Hozirda shu aliyani ikki chetida joylashgan daraxtlarimizga faqatgina shakl berilyapti. Kesis ishlari amalga oshirilmayapti. Sababi o'zi hamma daraxt nihollarimizda yosh daraxtlar, unaqa ko'p yillik hali anaqasiga o'zini biologik yoshiga yetmagan anaqa daraxtlarimiz. Shuning shu sababli faqatgina shakl berish va anaqa ishlari amalga oshirilmoqda. Obodonlashtirish xodimlari ham ularning o'zligida ham agronomlari bor. Shu agronomlari ham o'z tepasida turishadi shu shakl berilayotgan vaqtda. Ularning ham xabari bor qanaqa shakl berilishi, daraxtlarga shikast yetkazmasdan ularni kesishi, kallaylanmasligi, tegidan kesilmasligi hammasi nazorat ostida. Hozirda mana yashil makon dasturi asosida bilasiz o'zingiz bahorgi mavsumda ancha daraxtimiz ekilgan. Shunga qaramay hozir aliyamiz bitgandan keyin yana chetlariga, aliyani chetlariga avtomobil yo'liga yaqin joyga, avtomobil yo'liga yaqin bo'lgan joylarda yana qo'shimcha daraxt anaqa ko'chatlar soni ekilish rejada bor.